Assalomu alaykum, oshxonada kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan hammani sevimli salatiga aylangan o'sha mashhur olivye salatini birgalikda tayyorlaymiz. Salatimiz uchun 200 g tovuq filesi, 3 dona kartoshka, 2 dona sabzi, 3 dona tuxum, 4 dona tuzlangan bodring, konservalangan ziloniy go'shak, mayonez va tuz kerak bo'ladi. Hamma sabzavotlarimizni, tovuq go'shtini va tuxumni yaxshilab qaynatib olib, sovutib olamiz. Hamma mahsulotlarimizni videoda ko'rsatilgandek kichkina to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Keyin garoh qo'shamiz va tabga ko'ra tuz solamiz. Endi salatimizga mayonez qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana olivye salatimiz ham tayyor. Endi salatimizni chiroyli qilib yasatib, dasturxonga qo'yamiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!